Bugün sizlarga Moskvadagi o'zbekistonliklarning hayoti qanday kechayotganini ko'rsatmoqchimiz. 80% odamlarda niqobni deyarli ko'rmaysiz, ammo juda ko'pchilik mana bunday rezina qo'lqoplarni albatta kiyib olgan. Moskva hali qish bahor orasida. Ko'chalar huvilladi, odamlar siyrak. Karantindagi shaharni kezamiz. Avvaliga poytaxtda bir haftalik ta'til belgilandi. Yakshanba kuni kechki payt shahar meri Sergey Sobyanin karantin e'lon qildi. Dushanbadan shaharda sukunat boshlandi. Ammo ishga borib kelishda, biroz sayr qilishda, kundalik ehtiyoj mollari uchun do'konlarga chiqishda, shaxsiy va jamoat transportlarida yurishda va hatto Moskva shahriga kirib chiqishda ham taqiqlar yo'q. Shunga qaramay, o'zini ehtiyot qilish uchun uydan chiqmaslikka qaror qilganlar ko'p. Buni kechayu kunduz hayot qaynaydigan Moskvaning bugungi manzaralarida ko'rish mumkin. Metro Moskvaning eng qulay transport vositasi hisoblanadi. Moskva shahri va viloyatini qamrab oluvchi jamoat transportida kuniga o'rtacha 9,5 million odam foydalanar edi. Yo'lovchilar vagonlarda o'tirishda ham masofa saqlashga odatlanishdi. Kunlik yangiliklar berib boriladigan ekranni koronavirus xavfidan ogohlantirish, uyda bo'lishga chaqirish da'vatlari egallagan. Markazga hamisha turistlar bilan gavjum bo'ladigan bekat sari yo'nalamiz. Har bir bekatda, foyelarda metroga kirish chiqishda turadigan Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlarini to'xtatib, hujjatlarini tekshiradigan politsiya xodimlari ko'rinmaydi. Chindan ham politsiya migrantlarni tinch qo'ydimi? Biz manzilga yetib olguncha bu borada ekspert fikrini bilib tursak. So'nggi hafta davomida telefon qo'ng'iroqlari migrantlar tomonidan menga faqat hujjatlar masalasida bo'lyapti, chunki oxirgi o'zgarishlarga ko'ra Rossiya Federatsiyasida ma'lum bir sabablarga muddati tugab ketgan, ya'ni hujjatlarini muddati tugab ketgan bo'lgan migrantlar ham endi hujjat rasmiylashtirib o'zlari uchun shu yerda Rossiyada yashash muddatlarini uzaytirishlari mumkin bo'lyapti. Shuning uchun shu yaxshi yangilik ortidan hozirgi kunda deyarli barcha telefon qo'ng'iroqlari menga aynan mana shunday imkoniyatdan foydalanish borasidagi huquqiy yo'l yo'riq ko'rsatish haqida bo'lib kelyapti. Politsiya noqonuniy ishlaganligi haqidagi telefon qo'ng'iroqlarini oxirgi 2 hafta davomida qabul qilmadim, chunki bunday murojaatlar bo'lgani yo'q. Bu Moskva metrosining eng diqqatga sazovor bekatlaridan biri. Hamisha poytaxt mehmonlari va turistlar bilan gavjum bo'ladigan bu joy bugun mana shunday bo'shab qolgan. O'tgan ketgan yo'lovchilar bu yerdagi 2-3 haykalni qo'llari bilan silab ketishardi. Bu erimning ma'nosi omad keltirish bilan izohlanadi. Hozir ham virus xavfiga qaramay, ularga qo'lini tekizayotganlar yo'q emas. Tashqariga chiqamiz. Markaz ko'chalari ham deyarli bo'sh. Sayr taqiqlanmagani bois, dam olish kunlarida aylanib yurgan kishilarni uchratish mumkin. Bu ko'cha dunyoning turli yerlaridan kelgan minglab futbol muxlislarining bayramlariga guvoh bo'lgani bilan xotiralarda qolgan. Yilning 4 fasli bu yerda sayru tantanalarning makoni edi. Qizil maydonda ham odam siyrak. Nihoyat shu yerda o'zbekistonliklarni uchratdik. Ha, hamma bizga kanikul berdi. Hammamiz hozir dam olib, aylanib yuribmiz. Yaxshi, Xudoga shukr, o'zimizni ehtiyot qilib yuribmiz, yaxshi. Qanday qilib ehtiyot qilyapsiz? Qo'limizni yuvib, mana maskalarni taqib yuribmiz. O'zimizni ham boshqalarni ham xavfga qo'ymasdan maska taqib, qo'llarni ba'zi-ba'zi yuvib, ko'p yuvamiz. Hammalar bir joyda ishlaysizmi? Hammamiz Xudo xolisi bir joyda ishlaymiz. Bir hafta dam beryapti. Bu sizlarga ozgina zarar bo'lmaydimi? Yo, zarar bo'lmaydi. Menimcha, chunki ishlayotgan joyimizda oilalarimiz shunday ketyapti. Lekin o'zimizga karantin bergan. Ha, demak rasmiy ishlaysizlar. Shunaqaro. Rasman ishlasa oilaga ketaveradi. Ofitsialni ishladi, ishlaymiz. Hammasi yaxshi. So'z ishlayapmiz, o'zimizga ehtiyot qilyapmiz. Yana nima qilyapmiz? Uydan chiqmayapmiz. Bugun Uxanni oldik, chiqib aylanib keldik. Bugundan bir hafta dedi, ya'ni cho'zilishi mumkin ekan. Bizni ishimiz, kvartiramiz ham yo'q, yaqinda kelganmiz u. Nima qilamiz ketdik. Vahima qilishga o'rin yo'q. Vahima qilishga o'rin yo'q. Kasal yuqaman desa, qayoqqa bormang, yuqoradi kasal. Hozirgi xavfli vaziyatda qolsa ham bo'ladi.
Bo'ladi. Aeroportda ko'pchilik ketadi, keladi. U yoqqa borsa karantinga to'g'ri kirib ketyapti. O'zbekistonda to'g'rimi? Reyslarda to'g'ri uchyapti. Oilasiga qo'shmayapti, 14 kun karantin bo'lyapti-yu. Endi iloji yo'q-da. O'zbekistonga borish kerak bo'lsa boradi-da. Vahima qilish, vahimaga o'rin yo'q-da. Vobshe-ta vahima qilish kerak emas. Hammasi Allohdan. Eng zo'r yo'li shu o'zini ham asrab, o'zgalarni ham asrab, iloji bo'lsa agar shu yerda o'zida alomat bilgan bo'lsa, shu yerda murojaat qilib, O'zbekistonga borib, sen birovlarga yuqtirgandan ko'ra, shu yerda davolanish hamma yo'qni ko'tarib olish shart emas-da, panika qilib tashlayapti-da, hozir hamma bu yerda panika qilish kerak emas. Peshanada biz musulmonlarga avvalambor Allohdan salom, yaxshiga Allohimdan so'rab yaxshi yursak, qirg'in barot kelsa ham bo'lmaydi. Ko'chalar, maydonlarda keng qamrovli tozalash, zararsizlantirish ishlari o'tkazilyapti. Barcha binolar yopilgan. Hatto ovqatlanish maskanlarigacha. Kun kech bo'lib qolgani uchun ko'chalarda odamlar ko'paya boshladi. Ba'zi oshxonalarning tirqishlaridan yegulik olish mumkin. Ba'zi migrantlar bu karantin muhitidan ham foyda topganini aytishdi. Bugun ko'chaga chiqqanim yo'q, hozir endi kechki havoda chiqay deb chiqqandim. Doim ko'chada ovqatlanardim, endi hozir ovqat qilib yeyman uyda. Tinchgina ta'sir foyda bo'lyapti. Moliyaviy o'zimga foyda bo'lyapti endi. Bugun Moskvada shunday vaziyat. Bu qancha davom etishi haqida hozircha aniq ma'lumotlar yo'q. Xabardor bo'lib turish uchun BBC O'zbekni kuzatib boring.